Assalomu alaykum hammaga. Anchadan beri Flask playlistimizda, ya'ni Flask startupimizda hech nima qilmagandik. Va bugun ozroq Bootstrap bilan ishlaymiz. Agar vaqtim bo'lsa, juda ham vaqtni noto'g'ri taqsimlayapman. Ya'ni balki erinchoqligim, balki boshqa sabablar, ya'ni ishlarim biroz ko'payib ketdi. Endi uzr so'rayman bundan albatta va asosiy sabablardan biri o'sha siz tomonidan bo'lmayotgan reaksiya, ya'ni ko'pchilik videoni ko'ryapti, ya'ni ko'pchilik ham ko'rmayapti, to'g'risini aytaveray. Qanchadir odam ko'ryapti-yu, unchalik qiziqish bildirmayotgandek. Balki ilmga bo'lgan biroz sustlikdir, balki boshqa sababdir, buni bilmadim. Xullas, bugun ozroq startup bo'yicha ishlaymiz va takliflar tushdi startup bo'yicha. Ya'ni o'zim taklif bilan chiqdim, kimdirlar, ya'ni bir insonlar, yaxshi insonlar, veb-sayt yasab berish deyish noto'g'ri, qurish bo'yicha taklif berishdi va mana bu nima ekanligini hozir videoda ko'ramiz, mayli. Xullas, ish jarayoniga o'tamiz. Biz hozir nima qilamiz? Regdata'ga o'tamiz. Esingizda bo'lsa, oxirgi marta Regdata'ga o'tgandik va database'dagi, ma'lumotlar bazasidagi ma'lumotlar chiqarib kelingandi. Masalan, nima yozsa shu chiqayotgandi. Va mana bu registration'da nima yozsa shu chiqayotgandi. Ism kiritiladi va email kiritiladi, esingizda bo'lsa. Esingizda bo'lsa, o'tgan videoni ko'rishingiz mumkin. Flask bo'yicha o'tgan videoni. Xo'p, bunda nima bo'lyapti? Hozir nima qilmoqchiman? Men Bootstrap'ga kirmoqchiman. Bootstrap'da ikkita narsa bor. Hozir tables'ga emas, soz tables'ga kirvordim. Bootstrap'ni o'ziga kiraman. Bootstrap'da adashmasam grid'da edi. Ha, mana shunday kolumnlar bor. Ya'ni kolumn ko'rinishida biz mana bu databazadagi narsalar, biz kiritgan o'zgaruvchi va qiymatlar, ma'lumotlar grid ko'rinishida, ya'ni qaysi qanday desam, ustunchalarda va row qatorlarda qo'yilishini xohladim. Endi columns'ga o'tsak, ya'ni columns, columns'da bu boshqa narsa, gutters. Xo'sh, buni men tayyorlab qo'ydim. Kodni ichiga ko'rsatsam ko'rasiz, masalan, mana mana bu kodni tayyorladim. Bunda nima bor? Bu haqida hozir vaqtingizni ko'p olmaslik uchun tezda o'zim tayyorlab, orqa fonda tayyorlab oldim. Ya'ni for C in client'da biz hozir mana bu narsani ko'ryapmiz. Ya'ni mana bular mana shu ma'lumotlar mahsuli, bu kodi. Ya'ni mana shu kod tufayli chiqyapti. Ya'ni clientlar ichidagi clientlardagi C bo'yicha uning ismi va emailini chiqardi. Ya'ni yozgan ma'lumotimizni chiqarib bersin. Va class row qo'ydim. Rowni ichiga container SM, ya'ni small container card qo'ydim. Ha, card ekan. Grid boshqa emas. Va text markazga qo'yildi. Va kengligi 20, balandligi 12 bo'lsin dedim. Bu biroz endi bilasiz, front end qism. Mayli, baribir uni ko'rsatishim kerak edi. Va bitta yangilik bo'lsa, mana quyidagi aynan mana shu narsalarni o'zi bu yoqda kelib chiqadi pastda. Bular biroz noto'g'ri ko'rinishda turgandek ko'rinayotgandi, lekin menga yoqdi. Menga mana shu ma'qul bo'ldi. Agar sizga boshqachasi ma'qul bo'lsa, boshqacha ko'rinishda qilishingiz mumkin. Masalan, konteynerni olib tashlasam, misol uchun konteynerni olib tashlaydigan bo'lsam, faqat karni qoldirsam, quyidagi ko'rinishda qo'shilib ketaveradi. Bu ham yomon ko'rinish emas, misol uchun. Konteynerni o'zini qo'yishsam, balki sizga shu yoqar. Xullas, bu o'zingizga havola. Xullas, bu yerda asosiy narsa card bo'lyapti. Cardni to'g'ri qo'yish. Bunga CSS ham qo'shsa bo'ladi. CSS qo'shib o'tirmadim. Maqsad sizga namoyish etish. Va buni olib tashlashni ma'qul ko'rmoqdaman. Va nihoyat, uzr so'rayman. Mana bu form CSRF token noto'g'ri joyda qo'yilib qoldi. Form CSRF token nimaligini bilasiz? Bu o'tgan darslarda adashmasam aytib o'tganman. Bu himoya, ya'ni sizning yozgan formalaringizni himoya qiladigan narsa ekanligini bilasiz. Bu yerga misol uchun h1 qilib information deymiz yoki full information deymiz. Information deymiz. Full information deb chiqadi. Buni markazroq qo'yamiz. Buning uchun class text center deb qo'yamiz. Menga ishlaydi bu. Mana full information markazda ishladi. Xohlasangiz rasm mana shu qora rangda emas, boshqa rangda qilishingiz mumkin. Buni ham agar imkoni bo'lsa bugun ko'rsataman, bo'lmasa keyingi videolarda ko'rsataman. Bizda yana bir asosiy narsani qilishimiz kerak, bu birorta bir YouTube videosini qo'yishimiz kerak bo'lsa, mana bu yerda boshida video boshida aytganim, aytib o'ring, nimadir bor mana. Nimadir bor, to'g'rimi? Bu frame hisoblanadi. Kodga kiradigan bo'lsak, bu indeksda turibdi. Kodimizda mana frame degan narsa bor. iframe. Bu nima qiladi? Masalan, har qanday video ma'lumot yoki har qanday veb-saytni source'ini qo'yasiz, o'sha veb-saytni sizga mana shu yerda ko'rsatib beradi. Misol uchun keling, startupimiz bor. bit.ly uzbaba 2. Mana shu startupdagi nimadir xato dedi. Bu balki shunday bo'lib turadi, mayli. Mana endi ishladi. Xullas, masalan, aynan mana shu saytni bizga
bu yerda ishlataylik. Aynan mana shu nuqtada ishlataylik. Ya'ni saytga alohida kirib o'tmasdan shu yerni o'zida ishlatishni maqsad qilinadigan bo'lsak, o'sha boya ko'chirib olgan linkni bu yerga qo'yaman. Source linkini. Va bu yerga bitta yangilik bo'lsa, mana bemalol bu yerda ishlatsak bo'laveradi. Va frame-ni katta kichikligini o'zgartirsak bo'ladi. Masalan, balandligini 500 qilsak bo'ladi. 500 qiladigan bo'lsak balandroq ko'rinadi. Bu yog'ini 1000 qiladigan bo'lsak sal uzunroq ko'rinadi. Mana. Hop, mana shu yerni o'zida bemalol ishlatib ketaverishingiz mumkin. Albatta login qilish kerak. Bu ma'lumotlar, qo'shimcha ma'lumotlar albatta bemalol, ko'rasizmi? Ya'ni bu ham juda yaxshi narsa ekan. Frontendni ham ozmuncha bilib qo'ygan yaxshi ekan, men shuni nazarda tutmoqchiman. Bu bilan nima demoqchiman degan. Va endi backendga ozroqgina aloqasi bor joy bor. Ya'ni u ham frontend aslida, ya'ni frameg'a biz YouTube videoni qo'ymoqchimiz. Aynan mana shu yerga YouTube videosini qo'yadigan bo'lsak, masalan, bu tag tabni o'rniga YouTube video qo'yamiz, masalan. Shu videolar bor. Keling, o'zimni kanalimdagi oxirgi videolardan startup projectni qo'yaman, masalan. Uchun. Startup project biznes uchun software yechimlar 45 kishi ko'rgan ekan hozircha. Ko'proq ko'rishingiz masalan beraman. Xo'p, mana shu. Bu yerda linkini olishimiz kerak, lekin bitta narsa bor. YouTube'da boshqacha bo'ladi. Masalan, keling, mana shuni o'zini qo'yib qo'yaman. Mana shu linkni o'zini qo'yib ko'radigan bo'lsam, ishlamaydi. Mana qo'yib ko'raman. Bu ishlamasligi kerak. Kutamiz. Mana YouTube refuse to connect, ya'ni ulanishdan qaytarildi. Ya'ni ulana olmadi xullas. Buning uchun qanday qilishimiz kerak? Bizda mana bu o'sha aynan mana shu videoning ID'si bo'ladi YouTube'da. Bu zo'r texnologiya, YouTube gap yo'q. Mana shu joyda bildimki, YouTube juda zo'r texnologiyani qo'llagan. Har bir video uchun alohida ID, mana buni Ctrl C qilib, mana copy qilib oldim, ko'chirib oldim. Endi mana bu yerdan youtube.com ni ko'chirib olaman. HTTPS bilan ko'chirganim ma'qulroq. Va u2.be kerak emas. Ya'ni bu boshqa o'sha aynan link uchun shunday qilinadi. Endi shunchaki mana bunday qilib, hozir bizda mana bu yerda ID ishlatsa, mana shunday qilsam ham ishlamaydi, mana isbotlab beraman. Ishlamaydi. Nima uchun? Chunki bizda bitta yana bitta narsani qo'yishimiz kerak, bu embed. Ya'ni embed degani o'zi ichiga joylashtirilgan. Ichidagi qanday tushuntirish bo'laman? Bu o'zi built-in narsa, ichiga qo'yilgan. Tayyor holatda bo'lishi kerak degan narsa. Embedni qo'yib, o'sha videoning YouTube'dagi videoning ID'sini qo'ysakgina va mana endi ishlaydi. Ko'rasizmi? Shu yerni o'zini ishlatib yuborishimiz mumkin. Mana. O'zi ishlayapti bemalol, masalan, startup project, boshqa xolas. O'sha gap. Siz tushundingiz. Va bemalol xohlasangiz YouTube'ni bossangiz, mana shu YouTube ko'rgidan, bu endi YouTube'ning ichidagi o'sha aytganlik sistema. Bu yerda backend qayerda bor? Ya'ni backend nima tomoni bor backend desangiz, aynan mana shu. Linkni o'zida. Linkni hosil qilish uchun embed qilingan va ya'ni linkni tayyor holatda bizga ko'rsatish uchun embed qilingan va ID'siga gap yo'q, alohida ID qo'llanilgan. Masalan, boshqa videoyimni olsam, YouTube'dagi boshqa videoyimni oladigan bo'lsam, misol uchun qisqa videolardan ko'raylikchi, balki qisqa videolarni hali qo'yib ko'rmadim, balki bunda ham bo'lar. Buni ham share qilib ko'ramiz. Ha, ikkinchi bu qisqa videoni ko'rishingizni maslahat beraman. Shortslarda bo'lmasligi mumkin, balki bo'lar. Bunda ham to'g'ri, masalan, alohida ID qo'shilgan. Keling, ID'ni mana bu yerga qo'yamiz. Ctrl V saqlaymiz. Qani ishlar ekan, ishlar ekan. Chunki short videolarni qo'yib ko'rmagandim. Ishlar ekan. Va buni ham ko'rishingizni maslahat beraman, o'tgan videolarimizdagi process juda ham yaxshi narsa ekan. Buni ham o'rganish kerak. Mayli, buni videoda YouTube'da ko'rib olasiz. Xullas, buguncha shuni aytmoqchi edim. Hozircha shu. Xullas, kanalga obuna bo'ling. Videolarni o'tkazib yubormang. Xullas, faolroq bo'lishingizni xohlayman. Faolroq bo'ling YouTube'da. Rivojlanishim uchun, rivojlanishimiz uchun, ya'ni yangi narsa ko'proq qo'yishni xohlayman, ko'proq videolar qo'yishni xohlayman. Va albatta, birgalikda rivojlanishni xohlayman. Bitta narsani aytib o'tay. Bu juda muhim. Mana bu narsalarni to'laligicha o'chirib tashlayman. Mayli, ko'z oldingizda o'chirishini. Nimaga? Chunki bu proyektni real proyektga qo'shmoqchiman, ya'ni haqiqiy bizga UzBaba deylik. Mayli, hozircha UzBaba. Xato bosib yubordim. UzBaba uchun taklif bo'ldi. Va men o'zim ham ularga qo'shimcha taklif berdim. Yangi startup g'oya kelib chiqdi. Bularni o'chirib yangi mana o'chdi. Yangi bitta e-commerce demaymiz. E-commerce o'xshagan startup qilamiz va buni siz bilan birgalikda qilamiz. Agar videoga like bosib, videoda ko'proq qo'llab-quvvatlasangiz albatta. Va nima deymiz? Kanalga obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.